Alaykum. Men sizlarga bir narsa ko'rsataman. Bu narsani oladigan bo'lsangizlar, mana o'zi ko'rasizlar. Bu ko'cha fasad, ko'chani обои. Sanjar abi, nima narsa bu, tushuntirib bering. Bu гибкий камень, Avang фасадный обои, ko'cha yopishtiriladi, ko'cha qismına, issiqqa, sovuqqa chidamli. Bu narsangiz necha bo'ladi mana ya yopishtirish degan temasi? Bu necha yil garantiyasi bo'ladi? Buni garantiya 15 yil garantiya berib turibmiz. Suvoq qo'pmasa duraveradi u narsa. Ha, suvoq qo'pchimasa. Suvoq qo'pchimasa duraveradi. Bu narsa 15 yil garantiya beriladi ekan. Buni eng asosiysi kvadrati qiziq hamma, kvadrati metr necha so'mdan? Metr necha so'mdan bu narsa? Bu 60 ming so'mdan chiqarib berib turibmiz. Kila ham ichida. Shuni ichida. Hamma narsa ichida bu narsani. Bu narsalarni har xil rangda yana. Размер ni Ko'rib farqi yo'q. Yine kichkina размер, ullu размер, bunda blok размер larimiz bor. Blok tayyor ollar yana.